Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, muhtaram teletomoshabinlar. Maqom saboqlari ko'rsatuvining aziz ixlosmandlari. Ey saodat matlai, ul orazi mohing sening. Husn aflokinda yo'qdir mislu hamtoying sening. Aziz teletomoshabinlar, ushbu satrlar atoyi so'zi bilan kuylanadigan qashqarchayi mo'g'ulchayi buzruk maqom namunasi keltirilgan. Albatta sezgan bo'lsangiz, bugungi ko'rsatuvimiz buzruk maqomining ikkinchi guruh sho'balaridan qashqarchayi mo'g'ulchayi buzruk maqom namunasiga bag'ishlanadi. Ko'rsatuvimizning bugungi aziz mehmonlari bilan tanishing. Filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori, navoiyshunos olim Nodir Ramazonov va yana bir aziz mehmonimiz respublikamizda ilk marotaba o'tkazilgan notiqlik san'ati ko'rik tanlovi birinchi o'rin sohibi Davron Karimov. Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Eslatib o'tamiz aziz teletomoshabinlar, bugungi go'zal ijrolar Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati institutining ustoz va shogirdlari tomonidan ijro etiladi. Aziz ustozlar, ko'rsatuvimiz an'anasiga ko'ra hozir ushbu maqom namunasini birgalikda tinglasak-da, so'ng tahlillarga navbatni bersak. Marhamat, bajonidil tinglaymiz. Saudat matlayi, aurazi.
Katta rahmat, salomat bo'linglar. Doimo ijodingizga barkamollik tilaymiz. Nodir aka, mana birgalikda ushbu maqom namunasini tingladik. Juda ham bir chiroyli tarzda ijro etildi. Eng avvalo mana shu asarning g'azaliyotiga murojaat qilsak, Atoyi so'zi bilan kuylangan ushbu asarni g'azallarini maqom ixlosmandlariga, qolaversa bizni Oynai Jahon orqali tomosha qilib o'tirgan g'azal ixlosmandlariga, she'riyat ixlosmandlariga tahlil etib bersangiz, marhamat. Katta rahmat. Avvalo shuni aytish kerakki, Atoyi juda buyuk shoirlarimizdan, u kishidan bizgacha devon yetib kelgan va devonlari bir necha marta nashr etilib, hozirgacha ham she'r sifatida, ham maqomda kuylanadigan bir matn sifatida juda sevib kuylanib kelinadi. Buning sababi esa albatta ushbu shoirimiz o'lmas g'oyalarni, muhabbat g'oyalarni o'z she'rlarida kuylab kelganliklaridir. Ushbu g'azallar ham bundan mustasno emas. Biz agar ruxsat bersangiz, hozir shuni bir g'azalni o'zini bir o'qib, keyin tahlilga kirishsak. Ey saodat matla'i, ul orazi mohing sening, husn aflokinda yo'qdir mislu hamtoying sening. Ka'bai arbobi hojat, qoshlaring mehrobidur, qiblai ahli muhabbat, xoki dargohing sening. Bu latofat kim paritik, sendadur ey rashki hur, go'yo bog'i iramdur, sahna xirgohing sening. Garchi men tushdim jamoling, din yomon ko'zdek yiroq, yaxshi kim bechora ko'nglim, bordi hamrohing sening. Xoh vasling birla turguz, xoh ultur hajrila, men rizo berdim nechuk kim, bo'lsa dilxohing sening. Hojat ermas hazratingda, arzi hojat aylamak, chun tajalli ko'zgusudir, tabi ogohing sening. Ne ajab yetsang atoyi, bir tunul oy vaslina, kim o'tar yetti falakdin, har sahar ohing sening. Ushbu g'azalning demak tahlilga kirishdan oldin shu narsani aytishimiz kerakki, ushbu g'azal 7 baytdan iborat asl matnda, lekin ijro jarayonida shu narsaga hozir guvoh bo'ldikki, bu yerda ikkinchi bayt, ya'ni Ka'bai arbobi hojat, qoshlaring mehrobidur, qiblai ahli muhabbat, xoki dargohing sening kuylanmadi, kuylanmay ketilib, uning o'rniga keyingi bayt, bu latofat kim paritek sendadur ey rashki hur, go'yo bog'i iramdur, sahna xirgohing sening. Bu ikki marta kuylandi. Endi buni sabablarini albatta musiqashunoslarimiz bizdan ko'ra yaxshiroq izohlab berishar, lekin biz endi shu g'azalning to'liq matnini sharhlashga harakat qilamiz. Endi avvalo aytish kerakki, bu g'azal o'zi ishq mavzusida, ma'lumki ishq endi o'lmas
mavzu hisoblanadi. Ishqning sharq adabiyotida tutgan o'rni, uning ma'nolari juda ham keng. U insonlar o'rtasidagi munosabatlardan tortib, o'zini hatto kasbiga bo'lgan munosabat ham ishq orqali ifodalangan. Bu yerda hattoki o'sha jamiyatga bo'lgan munosabatlar, insonlar o'rtasidagi o'zaro munosabatlarni ham umumiy bir birlashtirib turuvchi bir yaxlit bitta mavzusi ishq bo'lib kelgan. Shuning uchun ham buni juda ham keng tushunish kerak. Faqatgina demak, o'zaro munosabatlar sifatida emas, balki bir juda keng ma'nodagi bir tushuncha ekanligini qayd etishimiz kerak. Bu yerda ham xuddi shunday ma'no ifodalangan. Bu yerda demak, asosiy mavzu oshiq va ma'shuq o'rtasidagi o'sha aytish mumkinki rozi dil, ya'ni oshiqning ma'shuqaga aytayotgan o'sha dil izhorlaridan iborat bu g'azalimiz. Ey saodat matlai ul oraz mohing sening. Matla, saodat matlai degani matla deb o'zi tuluni aytishadi. Tulu degani bu quyosh yoki oyning chiqish o'rni deydi. Tulu deyiladi arab tilida. Va ey saodat matlai degani ey saodatning chiqadigan joyi, o'rni degan ma'noda kelgan. Demak, sen shu darajada yuqorisanki, demak, hatto moh ham, ya'ni oy ham sening yuzingdan namuna nusxa oladi. Yoki husn aflokida yo'qdir, mislu ham toying sening. Husn falakida sening misling o'xshashing, hamto degan aslida o'zi fors tilida hamtak degan so'z bor, shuni o'zgargan shakli hisoblanadi. Hamtak degani bu birga yuruvchi degani. Ya'ni birga chiqib boruvchi, birga qadam tashlaydigan yelkadoshni hamtak deyiladi. Demak, sening o'sha birga yuradigan hamto, ya'ni sen bilan birga qadam tashlashi mumkin bo'lgan ma'shuqa, go'zal bu dunyoda yo'q. Demak, sen yakkasan, yagonasan degan fikr shu yerda ifodalangan. Xo'p, endi keyingi baytlarimiz, endi g'azaldan ketadigan bo'lsak, bu latofat kim paritek sendadur ey rashki hur, go'yo bog'i iramdur sahni xirgohing sening. Ushbu bayt ham demak vas matxda davom etadi, ya'ni bu yerda uning go'zalligi pariga qiyoslanadi. Hattoki demak paridan ham sen yuqoriroqsan, chunki parilar ham senga demak rashk qiladi, hurlar ham senga rashk qiladi, chunki sening o'sha xirgoh, ya'ni yuradigan o'rning bog'i eram degan fikr ifodalangan. Garchi men tushdim jamolingdan yomon ko'zdek yiroq, yaxshi kim bechora ko'nglim, bordi hamrohing sening. Men demak, bu yerda bitta narsa ifodalangan, shu yerda shu narsani aytish kerakki, hamma vaqt oshiq o'zini demak quyi adno deydi, ma'shuqani esa demak yuqori qilib ifodalangan. O'zi shu uslub bor bu yerda ham. Demak, sen shu yuqorisan, men esa demak pastaman, quyiman. Endi bu yerda yomon ko'zdek yiroq, ya'ni shunaqa xalq maqoli ham bor. Demak, yomon ko'zdan seni yiroq qilsin degandek, mening ko'zim yomon, shuning uchun demak sendan meni yiroq qildilar. Lekin bitta mening yutug'im yoki bitta mening ko'nglimni yupatadigan holat borki, mening ko'nglim sen bilan birga ketdi. Demak, jismim qolgan bilan ko'nglim sen bilan birga ketdi degan bir oddiyroq bir qaraganda fikr, lekin juda go'zal bir ifodalanganda shu yerda. Va bu yerda mana shu so'z o'yini bilan demak ifodaga erishilgan. Xoh vasling birlatir gus, xoh ultur hajraro. Men rizo berdim nechukkim bo'lsa dilxohing sening. Ya'ni meni sen vasling bilan tiriltirasanmi yoki hajring bilan o'ldirasanmi? Nima senda, ixtiyor senda, iroda senda, men demak hammasiga rozi bo'lganman. Mana shu yerda shu oshiqlikda o'zi ishqda bir holat bor deyishadi, hol bor deyishadi, bu taslimiyat holi. Ya'ni oshiqda iroda qolmaydi, irodani hammasi o'sha ma'shuqada bo'ladi. U demak o'ldirsa ham tiriltirsa ham hamma iroda demak shu ma'shuqada, bu yerda demak shu taslimiyat holini bir juda chiroyli ifodalanganligini ko'rishimiz mumkin. Hojat ermas hazratingda arzi hojat aylamak, chun tajalli ko'zgusudir tabi ogohing sening. Bu yerda hazrating degani huzuring ma'nosida ifodalangan. Sening huzuringda hojat haqida gapirish ravo emas, chunki seni oynay o'sha nimang tabing, oynay tabing shu qadar
tiniqki, unda hamma narsa ko'rinib turadi. Ya'ni sen mening maqsadim, maqsudim nima ekanligini ko'rib turibsan. Shuning uchun men, demak, hojat emas seni arzi hojat aylamoq. Chunki unda hojat bitta oshiqda, u ham bo'lsa vasl. Vasldan boshqa hech qanaqa niyat qolmagan unda. Buni aytishga hech qanaqa hojat yo'q, chunki tabi sening tabing oynasida mening holim namoyon ko'rinib turibdi degan fikrni demak ifodalaydi. Ne ajab yetsang atoyi bir tun ul oy vaslina kim o'tar yetti falakdin har sahar ohing sening. Demak o'ziga demak murojaat qilib shu lirik qahramon shoir aytayaptiki, ey atoyi bir tun sen ul oyning vasliga yetsang ajab emas, chunki sening har sahar o'sha ohlaring yetti falakdan oshib ketyapti. Demak bu yerda o'zini shu naqadar ishqda erishgan bir holatini, holini juda bir go'zal qilib demak shoirimiz ifodalagan, tasvirlagan shu o'rinda. Bu yerda demak aytishimiz kerakki, umuman olganda sharq adabiyotida, she'riyatida ishq bu shunaqa bir muqaddas bir tushuncha deymizmi? Shunaqa bir holatki, har qanday ziddiyatlarni aynan shu ishqni bir sathida hal qilish mumkin ekanda. Insonlarni o'rtasida ham agarda masalan oddiygina bir-birimizga bo'lgan hurmatimiz ham aslida nimadan? Mana shu ishq bor ko'nglimizda. Shu paytda ishq bor, qalbida ishq bor insonning uni qalbida rahim bo'ladi, shafqat bo'ladi, mehr bo'ladi. Hamma narsa, demak, bir gapni gapirishdan oldin ayab gapiradi, bir gapni murojaat qilishdan oldin oqibatini o'ylaydi. Demak, mana shunaqa holatlar, xislatlar insonda bo'lishi uchun insonda ishq bo'lishi kerak avvaloda. Shu paytdagina demak to'g'ri bo'ladi. Yoki mana kamolotni ham asosi nimada? Ishqda. Agar hofiz bo'ladigan bo'lsak, o'sha ishqimiz, o'sha kasbimizga kuchli bo'lsagina kamolotga erishamiz. Yoki sozanda bo'ladigan bo'lsak ham masalan qanchalik ko'p mashaqqatli mana soatlab mashqlarimiz nimaga qaratilgan? Nimadan kelib chiqadi shu? Tagida ishq yotibdi-da shuni. Shu egallash muhabbat yotibdi. Shuning uchun ham bu bir juda keng tushuncha va mana shu insonlar o'rtasidagi shu munosabatlarni ham bir tartibga soladigan bir tushuncha sifatida qimmatli, qadrli va mana shu maqom orqali shu qadriyatlar demak ifodalanadi va targ'ib etiladi deyishimiz mumkin. Rahmat, Nodir aka, salomat bo'ling. Albatta, bizni quvontiradigan yana bir jihat borki, mana shu bo'lib o'tayotgan ko'rsatuvlarimizdan so'ng bizga murojaatlar ham kelib tushdiki, ushbu ko'rsatuv orqali, maqom saboqlari ko'rsatuv orqali nafaqat bir go'zal ijrolar, ustoz qolaversa mana shu bo'layotgan g'azaliyotgan murojaatlar orqali she'riyat ixlosmandlari, talabalarimiz o'zlariga juda ham ko'plab ma'lumotlar olishayotganini aytib o'tishdi. Bu albatta bizni quvontiradigan holat desak mubolag'a bo'lmaydi. Ana endi bugun ko'rsatuvimizni yana bir mehmoni ayni kunlarda, ayni damda Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati institutida talabasi respublikamizda ilk marotaba o'tkazilgan mana notiqlik san'ati ko'rik-tanlovining birinchi o'rin sohibi Davronjon Karimov ko'rsatuvimiz mehmoni. Davronjon, keling mana shu bo'lib o'tgan ijroga va siz birgalikda tahsil olayotgan do'stlaringiz ijodiga o'zingiz fikrlaringiz. Avvalambor rahmat ko'rsatuvga taklif qilganliklaringiz uchun. Ijrochilarimizga katta rahmat aytaman, chunki go'zal ijro bo'ldi. Avvalambor o'sha so'zni tushungan holda ijro qilish o'sha eshituvchining qalbini zabt etadi. Aynan o'zim ham o'sha Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa institutida tahsil olaman. Ustozlarimizdan o'sha maqom saboqlari bo'yicha o'zlarining bilimlarini bizda har bir darsimizda o'rgatib keladilar. Endi o'zi umuman milliy merosimiz hisoblangan maqom san'atining birinchisi bo'lgan, ya'ni buzruk maqomining ikkinchi guruh shobalariga taalluqli mo'g'ulchay buzruk. Mo'g'ulchay buzrukning o'sha mo'g'ulchay buzrukda shoba deb oladigan bo'lsak, aynan o'sha mo'g'ulchay buzrukning shahobchalari, ya'ni talqincha, qashqarcha, soqoynoma va ufori bilan yakunlanadi-da. Hozir mana qashqarcha va mo'g'ulchay buzrukni eshitdik, juda ham go'zal ijro bo'ldi. Endi buni tahliliga e'tibor qaratadigan bo'lsak, qashqarcha va mo'g'ulchay buzruk. O'zi umuman qashqarcha nima? Qashqarchaning kelib chiqishi o'sha uyg'ur musiqasiga borib tarqaladi, ya'ni bu usulnoma.
ya'ni o'sha usul jo'rligida kuy va ashulalar yaratilgan deyishimiz mumkin. Ya'ni o'sha ayrim manbalarda o'qiganman, o'sha Qashqar degan joyda tashkil topgan deyiladi. Lekin bu haqida bir aniq ma'lumotlar bizgacha yetib kelmagan. Darvoqe, shu bilan yana bir narsani e'tiborga olishimiz kerakki, o'zi umuman Qashqarchay, Mo'g'ulchay buzrukda ikkinchi guruh shubalariga kiradi. Ikkinchi guruh shubalari birinchi guruh shubalariga nisbatan yengil, ya'ni ijro mukammalligi jihatidan nisbatan yengil deyishimiz mumkin, ya'ni o'sha sarahborlarga nisbatanda. O'sha masalan Qashqarchay, Mo'g'ulchay buzrukda boshlanishini daromad bilan boshlanyapti. O'sha tayanch pardadan boshlanib, birinchi bayti, ikkinchi, uchinchi baytlari miyon xat, ya'ni o'sha tayanch pardadan 5 pog'ona yuqorilash, yuqori holda ijro qilinishi. Undan keyin do nasr kelyapti. Tartib bo'yicha hammasi e'tibor beradigan bo'lsak. Bu Qashqarchay, Mo'g'ulchay buzrukda ikkita namudimiz ishtirok etgan. Namud o'zi nima degani? Namud bu ko'rinish degani. Har bir maqomlarda o'sha bir xil kuyding, o'sha bir asarga nisbatan moslashib, eski holatini yo'qotmagan holda joylashishi, ko'rinishi. O'zi umuman o'sha bu ikkita namudimiz ishtirok etgan dedim, so'zim avvalida, ya'ni uzol namudi va muhayyari chorgoh namudi. Shu bilan birgalikda va so'ngida o'sha furovard bilan yakunlanyaptida. O'zi umuman maqomlarimiz juda ham bir bebaho bir boylik desam bo'ladi. Aynan o'sha o'zim ham shu Yunus Rajabiy nomidagi Milliy musiqa institutida tahsil olaman. O'sha bizning ustozlarimizdan talabi birinchi navbatda so'zga e'tibor bergin. Agar so'zga e'tibor bersang, tinglovchining qalbini zabt etasan. Ya'ni o'zing ham tushunasan. Tushungan holatda ijro qilish albatta tez samara beradi-da. O'rganish jarayonida ham katta ahamiyatga ega bo'ladi. Hozir ijrochilarimiz juda ham chiroyli ijro qildilar. Mana ustozimiz g'azalni chiroyli tahlil qildilar. Biz ham o'sha dars davomida tahlil darslari bordi bizda ham ustoz. O'sha tahlil darslarida tushuntirib, har bir so'zni qanaqa, ya'ni ko'chma ma'nolari bor, o'xshatma ma'nolari bor, o'shalarni tushungan holda ijro qilish haqida tushuncha berishadi. Yana bir narsani aytib o'tishim kerakki, maqomlarimizda masalan bir so'z boshqa ashulalarda ham foydalaniladi, g'azallarda, ya'ni kuylarda ham xuddi shunday. Kuy o'sha bo'lishi mumkin, lekin boshqa ashulalarning so'zlari qaysir maqomda foydalanishi mumkin. Bu holat ham o'sha maqomlarimizda kuzatishimiz mumkin. Albatta. Albatta, chiroyli tahlillar bo'ldi. Aziz teletomoshabinlar, ko'rsatuvimizda yana bir aziz mehmonimiz, ustozimiz ishtirok etishyapti. Bu insonimiz ulug' ustozlarimizdan birgalikda oliy, juda ham bir tabarruk dargohda birga faoliyat olib borishgan ustozimiz Rahmatilla Samadov ko'rsatuvimizda ishtirok etishyapti. Ustoz, xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Mana shu bo'lib o'tgan ijroga, qolaversa tahlillarimizga qo'shimcha tariqasida o'zingizning fikr mulohazalaringiz, marhamat. Rahmat, so'z berganingiz. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Bu maqom san'ati deganimizda birinchi usul turadi. Mana hozir Qashqarchay usulida ashul etishdi. Qashqarchadan keyin soqinoma degan usulimiz keladi. Undan keyin ufar keladi. Ular bir-biridan farqi shundaki, avvalambor o'sha qo'shiq aytayotgan xonanda usulni sezish kerak. Endi usul chalayotgan doirachi so'zini sezish kerak, ashulani sezish kerak. Bo'lmasa ikkalasi hamohang bo'la olmaydi. Ikkalasi ikki tomonga qarab turadi. Asosan o'sha doirachi o'sha xonandani eshitib, yo'lga solib, ularga haligi nima deydi, zavq bag'ishlash kerak edi endi. Buni tortib ketsangiz bo'lmaydi. Mana Qashqarcha usulimizda masalan murakkabligiki, mana hozir Qashqarcha ikkala qo'shiqchimiz chiroyli qo'shiq etishdi. Ustoz aytishadiki, mana shu ashula qo'shiq etganingizda g'azalni oldin tahlil qilgin. Keyin umr boqiy qo'shiq etsang, shunda tinglovchiga yetib boradi. Albatta. Deyilgandi. Ularga men ulkan muvaffaqiyatlar tilayman. Kelajakda ustoz Hopiz, mana Orif Hoji Alimaqsumov, Ochilxon Otaxonov, Pattoxon Mamadaliyev, Quvondo Iskandarov, shu ustozlarga o'xshagan murakkab mana shu san'at ustasi bo'lishim bilan kelajakda. Salomat bo'ling ustoz. Hurmatli teletomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimizdan albatta siz aziz maqom ixlosmandlari o'zingizga kerakli bo'lgan juda ham bir kerakli ma'lumotlarni oldingiz deb umid qilamiz. Bugun ko'rsatuvimizni yakunlar ekanmiz. Barchangizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Yana maqom saboqlari ko'rsatuvida ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling deymiz.